Nomi inson, xulqi hayvonlardan bezor bo'ldim netay. Nomi mo'min, asli kofirlardan bezor bo'ldim netay. Nomiga do'stim degay, aslida chin dushman o'zi. Nomi do'stu asli dushmanlardan bezor bo'ldim netay. Osh tuzing yeb, yuzga maqtab, laycha itdek surkalib, ikki tillik bevafolardan bezor bo'ldim netay. Qosh kerib, aftin burib, man-man degan kibru havo, man o'zim zo'rman deganlardan bezor bo'ldim netay. Dini islomni niqob aylab, zaminda qon to'kib, man mujohidman deganlardan bezor.